الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم علمنا الكتاب وفقهنا في الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إن شاء الله بس نعمل سورة سنة تفسر قلت كان إديك موسى عليه السلام نعمل سورة سيجا كرش namul surasining mavzulari nimalardan iborat nabl surasida kimlarga xitob qilingan kimlarga xitob qilingan ekan naml surasida nima mavzular ko'tarilgan ne ekan nechta ekan uchta masala ha demak birinchisi sura nozil bo'layotganda makka mushriklarning holati nafsiy holati psixologik holat ijtimoiy holat keyin esa nima e, nabiy alayhisalotu vassalomga dalda berish nabiy alayhisalotu vassalomga ko'ngillarni ko'tarish hop uchinchisi esa sahobalarga rasulullohga ergashgan ki kishilarga dalda berishlik keyin muso alayhissalomning qissalariga kirdik muso alayhissalom qissalar nima uchun aytilyapti miso alayhisalom hmm? ha demak bu doimki va al-Qur'oni ma bihi fu'adak. Qur'ondan nozil qiladiganlarimiz ichida shunday narsalar borki shunday oyatlar borki u bilan sizni qalbingizni sobit qilamiz qadamingizni sobit qilamiz qalbni sobit qiladigan narsalardan ana shu o'zlardan oldin o'tgan payg'ambarlar qissasi to'g'rimi ya'ni kishi Uh, misol bir kishiga bir vazifa yuklatilsa uh, lekin u vazifani hali hech kim qilib ko'rmagan bo'lsa unda yuk og'ir og'irlashib ketaveradi uh, lekin bir ish bo'lsayiki sizga yuklatilgan bu ish lekin sizdan boshqalar ham qilgan sizdan boshqalar ham uh, bu vazifasini qilib o'tgan bo'lsa ancha yengil tortadi odam odam uh? qilgan ishni odam qiladi deydi misol uchun birinchi oyga qadam qo'yayotgan odamni hamma eslaydi kim u uh, yuriy gagarin yoki nel armistron deydi u uh, endi undan keyin ancha odamlar qo'ngordi o'zi hech kim ularni eslamayapti <laughs> nima uchun deydigan bo'lsak chunki undan keyingilariga dalda bo'lganda haligilar undan keyingilarga dalda bo'lgan odam qilgan ishni odam qiladi deymiz shuning uchun hop ana shuning uchun nabiy alayhi vassalomga dalda bo'lsin deb alloh va taolo payg'ambarlarning qissasini hikoya qilib berardi bunda bir vaqtni o'zida ham rasulullohga dalda ham mushriklarga nima tanbeh voy ko'zlaringni ochb zo'rman kattaman uman bu man deyapsan sandan zo'rlari ham payg'ambarlarga qarshi chiqqanligi uchun qirilib ketgan yo'q bo'lib ketgan o'shaning uchun ko'zlaringni ochib degan maqsad ham bor demak biz qayerga keluvdik muso alayhissalom madiyadan chiqib misrga qaytayotundilar ke yo'lda ketayotundilar yo'lda adashib qoldilar adashib qolgandan keyin uzoqdan bir ha? nur chiqib turganda olov chiqib ko'rgan ko'rdilar ahillarga nima dedilar ikkita ha yoki man nima qilaman u yerda yo'l bilib kelaman adashganimizni to topib boramiz ikkinchisi esa yoki bir orov olib kelaman isinib narsa pishirib boshqa qilib olamiz deydi keyin ana shu yerga kelganlarida nima deyildi nido qilindi nido qilindi ey muso bu olov emas bus ko'rib turganing bu nur bu shunday nuriki undagi narsalar ham uni atrofidagi narsalar ham endi muborakdir ilohiy tanazzul ilohiy vahiylarni nozil bo'lishiga shohid bo'layotganlardir bu yerda deyildi ana shundan keyin alloh va taolo o'zini kimligini bildirdi va muso alayhissalomga vazifasini bildirdi vazifasini bildirdi ana shu yerda va al alqi alqi dedi al va alqv ey muso hassangni tashlagin demak o'tgan darsda aytganimizdek bu surada nima bor oldingi e, boshqa suralar bilan takomil bor ya'ni bir birini o'rnini to'ldiradi bu surada ey e muso qo'lingdagi hassang nima edi deganda muso alayhissalom bu bilan bu ishni qilaman bu ishni qilaman deb o'tirilmadi to'g'ri alqiy asok deyildi chunki bu oyatdan naml surasidagi muso alayhissalom qissalaridan ko'zlangan maqsad u emas toha surasidagi maqsad emas balki bu yerda o'zining hmm. bir maqsadi bor yusuf takroremas bu bu yerda o'zini maqsadi bor ho'p olloh subhanva taolo aytdikialq ey muso hassangni تشلقن أتكن موسى عليه السلام قال نقل دلال. فلما رأها تَهْتَزُّ كأنها جان ولا مدبرة ولم يعقب كورس موسى عليه السلام فلما رأها أصالر من تَهْتَزُّ كأنها جان ولا مدبرة خديكي جان كبه جان دجنا نوع من الحياة أكحل العينين يضرب إلى الصفرة سريع الحركة شديد الاهتزاز Jannun bu javan jami bo'lar ekan yoki jinan bo'lar ekan. bu nima ilonning bir turi ilonning bir turi ko'zi qora tanasini sariq, sariqg'ish bo'lgan juda ham harakati tez ingichka ilon bizda o'q ilon deydimi sariq bo'ladi ingichka bo'ladi tez harakat qiladi xuddiki endi otgan asolari otgan hassalari kichkina o'q ilonga o'xshab tez harakat qilganini ko'rganlarda nima qildilar <laughs> orqalarini <laughs> o'girib qochdilar <laughs> orqalarini <laughs> o'girib qochdilar qo'rqib ketdilar chunki u kishiga ham endi vahiy bo'lyapti endi mo'jiza ko'ryaptilar u firavnni oldida tashlaganda qo'rqmadilar nima uchun desa bu yerda ko'rib bu yerda agar firavnni oldiga borib muso o'sha yerda otasan o'sha yerda ko'rasan desa sehrgarlardan oldin muso alayhissalom qochardilar chunki hassa bo'lib turgan narsa qo'lidagi ilon bo'ldi lekin bu yerda hozir mashq ketyapti mashq ketyapti muso alayhissalomni ruhiy psixologik tayyorlash nima endi bu yerda kaannahu jaannun deyapti ho'p shuaroda nima dedi f arofda hu yerdaha hop yana bir boshqa oyatda hayyatun tasa deydi nima uchun bunday kelyapti degan savolni o'zinglar topib kela qolasizlar a hozir kirsak ancha cho'zilib bu yerda bu yerda endi katta ilon piton deymiz anakon deymiz katta ilon soban jannun esa kichkina harakatchang ilon to'g'rimi bu yerda muso alayhissalomga bu holatda u haligi ilonlari kichkina nima o'q ilon bo'lib ko'rindi endi nima u yerda unday deyilyapti fir'avn bilan tashlaganda boshqada deydigan bo'lsa bu yerda ilonda ikki xil sifat jamligini bildirmoqchi alloh taolo ilonda yoki ajdarho deydi mnma ilon desak yaxshi ilonda ikki xil sifat mavjud birinchisi katta yiriklik ikkinchisi esa ikkinchisi esa tez harakatlik va bukiluvchanlik mana bu ikki sifat bir ilonda bizning olamdagi ilonni topilmaydi ilon yo katta bo'ladi sekin harakat bo'ladi yo kichkina bo'ladi tez harakat bo'ladi hunaa alloh taolo ana shu ikkita ma'noni berishlik uchun bir yerda bunday ilon deb aytayapti. bir yerda bunday ilon deb aytayapti. tushunyapsizlarmi kichkina ilonlarni ko'rgan bo'lsanglar qanaqa bo'ladi harakat bo'ladi ha? tutolmasiz qo'liz tursaz ham ana qilib ketadi e, lekin emas. endi katta anakonda pitoc ular qanday qandayoai tez harakat qiladimi ular Yo, yo'q ular unaqa tez harakat qila olmaydi. chunki o'zi bu dunyoda qo'yilgan qoida shu katta bo'lsa sekin harakat qiladi kichkina bo'lsa tez harakat qiladi tushuna hasanboy bilan uu kimni mana shu yerda mamadalini yugurtirib ko'rsak a hasanboy qochib qoladi tutib omad tutibolsa yomon qiladihali chunki dunyo qonuni shunaqa bizda ham yirik ham harakat bo'lish juda qiyin juda qiyin o'shanin uchun alloh taolo shu ikkita sifatni bu ilonni borligini bildirishlik uchun bir yerda katta ilon edi deyapti bir yerda kichkina ilon edi deyapti chunki ya'ni bunisidan olingan sifat kattalik bunisidan olingan harakatlik ikkita ma'no jam bo'lib muso alayhissalomningga berilgan mo'jiza bo'lyapti subhanalloh endi qanday bo'lar ekan ham katta ham seri harakat demak ana shunday bo'ldi shuning uchun nima deyilgan ekan qur'onda ba'zi o'rinda kichik kichik ilik deyilsa ilon deyilsa ba'zi bir o'rinda katta ilon deb keliganvalla degani ketdi yurdi mudbiron degani orqasini o'girib valam yuaqqib nima qilmadilar ortga qaytmadilar ortga qaramasdan chopdilar ana shunda aytildiki ya musa la, la yey muso ey muso qo'rqmagin meni huzurimda payg'ambarlarga qo'rquv yo'qdir meni huzurimda payg'ambarlar qo'rqmaydilar hmm? ya'ni aytmoqchi bo'lgan ey muso bu ilondan qo'rqmagin bu mening izmimda mening tasarrufimdagi bir mo'jiza bo'lib turibdi man sani payg'ambar qilmoqchi bo'lsam man sani mustafo qilib xalqlab ichidan tanlab olgan bo'lsam endi sani o'zimni izmimdagi bir ilonga chaqtirib qo'yamanmi a balki sen himoyalangansan balki seni men tanlab oldim seni payg'ambar qilyapman endi payg'ambar bo'lganingdan keyin biror bir narsa senga aziyat yetkazmas barchasini men o'zim kuzatib turaman men o'zim ko'rib turaman aziyat yetkazadigan bo'lsa bu qochishing senga foyda bermaydi agar man qadarimda sani shu ilon chaqadi yoki tishlaydi deydigan bo'lsam qochishingdan foyda yo'q endi aziyat bermaydigan bo'lsa qo'rquvingdan foyda yo'q zotan qo'rquv nimadan bo'ladi aziyat yetishidan bo'ladi la la mursalun aytdika andi degani faqat andiydan biroz xosroq ma'noda nima degani u nima farqi bor aha o'ta yaqin andi bo'lsa ya'ni meni yani, tasarrufimda lekin ladaya yoki e, ladunhu deganda esa u haqiqiy ya'ni juda yaqin tasarrufdagi narsalarga shuning uchun alloh taolo nima deyapti e, payg'ambarlar ladayya deyapti ladayya va alloh subhanaa taolo tabiiyki makoniy yaqinlik ishlatmaymiz alloh taolo turibdi yonida muso turibdi emas yo'q sen meni rioyatim inoyatim nazarimda shu o'rindasanki xuddiki kishi qo'ldi yetadigan joydagi narsasini tasarruf qilgandek tushundinglarmi ya'ni shu qadar inoyatim sanga tushib turibdi shu qadar nazar qilinib turibsanki xuddiki kishini qo'l ostidagi narsasiga nazar qilib turgani kabiillo magram o'zini joniga zulm qilsa o'zini joniga zulm qilsa biror bir tarki avlo ishni qiladigan bo'lsa nima bo'ladi unda qo'rqsa bo'ladi illo istisno demak payg'ambarlar mening huzurimdadirlar ularga qo'rquv yo'qdir magaram magaram nafsiga zulm qiladigan bo'lsa illa man thumma ba'da su'in fa inni ghafurur rahim ya'ni agar illo xilofi avlo ish qiladigan bo'lsa nima uchun xilofi avlo deyapman aytaman hozir illo xilofi avlo ish qiladigan bo'lsa unda qo'rqsa bo'ladi meni iqobimdan meni jazoyimdan lekin kim yana xilofi avlo ishni qilgandan keyin o'zini o'nglab tavba qiladigan bo'lsa unda yana qo'rqmasa bo'ladi deyapti bu yerda bir narsa hazf qilingan nima hazf qilingan kim topadi hmm? nafsiga zulm qilsa u qo'rqsa bo'ladi lekin endi kim zulm qilsayu summa baddala husnan degani borda ya'ni birinchi zulm qilsa qo'rqadi fe'li shart bor va javobi ham mahzuf tuhunika hop ya'ni alloh taolo aytmoqchiki meni inni la, la mursalun illa man zalam. Yani, minni, man zola nafs, man Ya'ni minni nafs, joniga zulm qilgan bo'lsa unda qo'rqadi endi lekin kimiki zulm qilsa-yu, joniga zulm qilsa-yu, ya'ni gunoh ish qilsa-yu, keyin uni ortidan istig'for aytib yaxshi ish qiladigan bo'lsa unda yana meni nima omonligimga kiradi degan endi payg'ambarlar o'zi gunoh qiladimi degan masala bor bu aqidaviy masala bizni ahli sunna val jamoa mazhabining e'tiqodi shuki payg'ambarlarning gunohlari borasida payg'ambarlar a, gunoh kabira ham gunoh saxira ham qilmaydilar payg'ambarlar gunoh kabira ham gunoh saxira ham qilmaydilar ular faqat xilofi avlo bo'lgan ishni qilishlari mumkin xilofi avlo degani qilmasa yaxshi bo'ladigan ishlarni qilishlari mumkin lekin ana shu qilmasa yaxshi bo'lardi degan ish ish ularning nazdida gunoh bilan teng hasanatul abror muqarrabin i ulamolar abror maqomidagi kishilarning ba'zi qilgan savob amallari muqarrab kishilarning darajasida nafaqat savob balki gunoh ham bo'lib qolishi mumkin chunki maqom yaqinligiga qarab nima qilaveradi maqom yaqinligiga qarab u o'zgaraveradi hukmlar allohga yaqin bo'lgani sari endi filtr noziklashib boradi maydalashib boradi shuning uchun abror kishilar qilgan abror maqomidagi odamlar qilgan ba'zi bir savob deb qilgan ishlari ular uchun e, savob ular uchun savob yoziladi lekin o'sha ishni muqarrab kishilar qiladigan bo'lsa u nima qilmaydi u muqarrab qiladigan bo'lsa unga savob emas balki gunoh ham bo'lishi mumkin tuhuarlia ya'ni alloh va taoloni e, zikridan hayolda ham qolmaydigan e, ya'ni qalbiy zikrdan ham qolmaydigan kishi uchun uni til bilan zikr qilishligi martabasini tushishligi ya'ni muqarrab kishilar qanday zikr bo'ladi desa muqarrab kishilarda umuman g'aflat holati bo'lmaydi ya'ni alloh va taolo yigirma to'rt soat yigirma to'rt yetti ularning zikrida bo'ladi og'zini qimillatmasa ham o'ylamasa ham qalb zikr qiladigan bo'lib qoladi bu muqarrab zotlarning darajasi endi abrorlarniki qanday deydigan bo'lsa abrorlarniki ko'p zikr Lisanidir, boshqadir ko'p zikr tildan tushmaydi lekin uxlasa zikrdan to'xtaydi h lekin muqarrablarniki qanaqa uxlasa ham zikr qiladi ular uxlasa ham zikr qiladi endi haligi muqarrab kishi aytsayki e, man misol uchun bugun e, tasbehni buncha aylantirdim 100 mingta istig'for etdim bir kunda deydigan bo'lsa bu ishi abror uchun yaxshi yuz mingta istig'for abror maqomidagi kishilar uchun lekin muqarrab kishilar uchun esa nima bu pasayish tushish chunki ular yetti yigirma to'rt aytgani qalbi bilan aytgani uchun yuz mingdan ko'p aytbyuoradi ular yuz mingdan ko'p aytib ay demak payg'ambarlar bilan oddiy bashar o'rtasidagi qoida ham shunday oddiy bashar uchun yaxshi to'g'ri bo'lgan ishlar payg'ambarlik maqomiga to'g'ri ke kelmaydi xiloful avlo deydi shuning uchun ulamolar xiloful avlo ya'ni qilmasa yaxshi bo'lgan ishlar bor o'sha şey ishni qilib qo'ysa payg'ambarlar uchun nima bo'ladi u gunoh hisoblanadi u biz uchun ular gunoh qildi deyolmaymiz ular o'zining maqomida gunoh qildi uni gunoh deyilmaydi shuning uchun xiloful avlo deyiladi tushunayliga xiloful avlo buni yaxshi tushunib olishimiz kerak chunki bugungi kunda ba'zi e, toifalar payg'ambarlar gunoh kabira ham qilishi mumkin saxira ham qilishi mumkin deydi salafiy va vahobiy toifasi shunaqa deydi gunoh kabira ham qilishi mumkin gunoh saxira ham qilishi mumkin deydi Bizda ahli sunna mazhabida esa yo'q qur'oni karimda zohira payg'ambarga gunoh nisbat berilgan narsa aslida u xiloful avlo xiloful avlo uni san bilan menga o'xshagan o'zimizni gunoh deb tushunmaylik tushunarli hamma kishini o'zining maqomiga qarab muomalasi bor maqomiga qarab muomalasi bor misol uchun misol uchun bu o'zimizni oddiy munosabatlarda ham tasavvur qiling uyingizda bir hayit yoki iftor qilyapsiz uyingizda katta iftor qilyapsiz da'vat qilish kerak odamlarni aytish kerak to'g'rimi uh, misol akangiz bor akangiz siz bilan yonma yon turadi bitta uyda emasu yonma yon turadi siz hammaga misol uchun пригласительный uh, taklifnomani telegramda jo'natib chiqdingiz shu qator akangizga ham jo'natdingiz akangizga ham jo'natdingiz va o'sha uh, iftor kuni akangiz kelmadi hop xato kimda bo'ldi xato akangizdami sizdami xato sizda bo'ldi nima uchun deydigan bo'lsa u yaqin kishilarga u пригласительный berilmaydi yaqin kishilarga og'zaki aytiladi tushunyapsizlarmi o'ta yaqin kishilarga endi bugun sadoqat mehr oqibat degan tushunchalar o'zini mafhumini mazasini yo'qotib boryaptiyu lekin aslida shunday kishilarni maqomiga ki qarab muomala qilasiz kimgadir telegramni tashlab qo'ysangiz bo'laveradi lekin kimgadir qog'ozini ber yuborasiz kimgadir o'ziga uyiga borib boshqa qilib aytish kerak tushunyapsizmi hech bo'lmasa telefonda qilib aytish kerak aka chunki maqomlar rioya qilingandir qoida bu maqomlar rioya qilinadigan narsadir بي ما قم لر أنا شن إلا من ظلم دجان معانه أنا شو شو وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في تِسْعِ آيات إلى فرعون وقمه إنهم كانوا قوما فاسقين أي موسى مجزة ت موسى عليه السلام قال يا موسى خذها ولا تخاف haligi hassani tashladilar u ilonga aylandi endi alloh taolo aytdiki ey muso uni ushlagin ye ilonku qanday ushlayman biz uning eski tabiatiga qaytarib qo'yamiz tezda san ushlayvergin muso alayhissalom ushadilar va u yana asoga aylandi bu yerda u zikr qilinmadi

fir'avnga yuboradigan senga berilgan 9 to'qqizta mo'jizamizdan ikkitasi ana shudirdi Ya'ni ikkitasi senga to'g'ridan to'g'ri bog'liq bo'lmagan narsalar biz uni osmondan tushiradigan boshqa surlarda kelgan as demak bu aso qo'l mo'jizasi haligi to'fon chigirtka yog'ishi bittalashi qurbaqa qon oqishi qahatchilik <g> kelishligi mana bularning <linguistic> hammasi olloh taolo endi fir'avnlarning zolim qavmining o'ziga yuboradigan mo'jizalar boshqa suralarda keladiyu ey muso qaysi surada keladi arofdami nima deydi bizdan bu baloni agar ko'tarsang biz senga iymon keltiramiz deydi kim eslaydi bir kunda to'rtta xatm qilganlar bor bizni ichimizda kim eslay oladi arofda keladi adashmasam فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات أها ولما وقع عليهم الرزق قالوا يا موسى ادع لنا ربك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل أه؟ ولارنا باشقة خاخل قرباقلار تشيكرتكالار باشقالار يوغياندان كينما ديشته أي موسى agar bizdan bu baloni ko'tarsang lamilaka javob beramiz takid bilanda javob beramiz o'g'il bola so'zika senga iymon keltiramiz maaka ta'kid ta'kid albatta albatta javob o'g'il bola bolagapi bani isroilni qo'yib yuboramiz deyishdi shunaqamidi ulardan baloni ko'targanimizdan keyin yo'q hech gap yo'q halg yani, o'g'il bola ham yo'q gapi ham yo'q hech vaqo yo'q demak alloh taolo ularga ana shunday to'qqizta mo'jizani jo'natgan edi shuning uchun aytyaptikiya'ni bu ikkita mo'jiza to'qqizta mo'jizaning biri fir'avnga va qavmiga yuboradigan emas ular fosiq bir qavm bo'ldilar fosiq bir bo'ldilar endi yana orada bo'lgan ishlar bor falam firavnga uning qavmiga bizning oyatlarimiz mo'jizalarimiz kelganda degan ochiq oydin ya'ni inkor qilishga hech bir yo'l yo'q darajadagi ochiq oydin mo'jizalarimiz kelganda nima qilishdi qoru muso san qilayotgan ish sehar biz sanga ishonmaymiz deyishdi va haligi sehrgarlar bilan bo'lgan voqea keyin sehrgarlarni chaqirishdi bellashuv bo'ldi boshqa aytyaptiki biha mana shu o'rin bu qissani kelishidagi asos jahadu bi

til uh, bilan og'iz bilan inkor qilishlik og'iz bilan inkor qilishlik holbuki qalb unga ishonib degani unga yuzda yuz yaqindan chiqqan istayqonayuzda yuz ular ich ichlaridan ishonardilarki bu alloh taoloning haq yuborgan mo'jizalari lekin haligi unga iymon keltiradigan bo'lsak musogaedi iymon keltiradigan bo'lsak uni ortidan turli dunyoviy zararlar ko'rishadi ular dunyoviy zararlar ko'rshadi uh, firan endi iloh bo'lmasi kerak hop firavn endi banu isroilni qo'yib yuborish kerak hop ishlatadigan odam bo'lmaydi endi unga endi ibodat qilinmaydi va boshqa boshqa dunyoviy unga zararlar kelardi uh, bu dunyoni tanladi oxiratni tanlamadi o'shaning uchun nima qildi iymon keltirmadi ey muhammad alayhissalom ey muhammad alayhissalomning ummati va makka mushriklari va undan keyin keladigan hamma g'ayri dinlar ko'rib qo'yinglar ko'rib qo'yinglarki buzg'unchilarning oqibati ana shunday bo'lar allohning diniga yurmaganlarning oqibati qanday bo'lishligini ko'rib qo'ying ana shu bilan muso alayhissalomning hikoyalari naml surasida kelgan lavhalarga ko'ra ana shu yerda e, nihoya topadi aytganimizdek e, firavn uni qanday to'fon yutdi unga qanday mo'jizalar keldi boshqa qildi u boshqa oyatlarda lekin bu yerda muhim joyi ana shu muhim joyi ana shu ho'p sizga ey muhammad alayhissalom iymon keltirmayotgan makka mushriklar ham psixologik holatlar ana shu ich ichdan ishonib turibdilar ya'ni fikriy mantiqiy g'oyaviy jihatdan muammo yo'q shu sizga bergan mo'jizalar yetadi lekin insonda yomon tabiati borki gohida qalban ishonib aqlan ishonsa ham tilda ishonmay turadi mana bunday yomon odati bor insonni boshqa omillar sababidan bular ham xuddi shunday qilishyapti xuddiki fir'avnga shuncha e, mo'jizalar berganimizdan keyin ham ich e, ichdan iç ishonsa ham tili bilan iymon keltirmagani uchun baloga yo'liqtirganimiz kabi sizning qavmingiz ham shunday qilyapti sizga berayotgan mo'jizalarimiz yetarliu lekin unga e, bo'ysuna olishmayapti islom ana shu islom taslim degani to'g'rimi imon ishonish islom esa o'sha ishonchga hayotni bino qilish taslim bo'lish bir narsaga ishonasiz lekin uni amalga tatbiq qilish boshqa narsa to'g'rimi misol uchun baykot deyapmiz hozirgi kunda hali ham baykot bor qilamiz oxirigacha baykot deyapmiz lekin ba'zilar baykot qilish zarar ekanligini ham biladi ya'ni dushmanga zarar ekanligini ham biladi hop baykut qilmasak biz o'sha urushga hissa qo'shib qo'yishimiz mumkinligini ham biladi ho'p g'azodagi musulmonlarni holatini ham biladi lekin qilolmaydi lekin qilolmaydi ana shu iymon boshqa islom boshqa shu yerda ya'ni taslimiyat bor ularni iymoni bor edi qalbda lekin qalb nima zohirda taslimiyati yo'q edi siz ishongan iymon keltirgan g'oyangizni endi tatbiq qilishlik bu alohida masala bizni bugungi kunda ko'p e, chala musulmonlarimizda ana shu e, balo bor ki e, iymon bor lekin taslimiyat yo'q shariat to'g'ri yaxshi din qur'on deyiladiyu lekin endi unga amal qilaylik endi uni tatbiq qilaylik deydigan bo'lsa unda endi nafs qo'ymaydi bugungi kunda ham shu ya'ni zamonaviy fir'avunlar bor yoki firavnchalar bor o'zini xudo deb aytmagan bo'lsada boshqa qilmagan bo'lsada biz haligi mo'min musulmonlar kofir demaymiz qalbda iymoni bo'lsa iymoni bo'lsa va la ilaha illallohni aytsa u musulmon nozik farq bor firavn bilan boshqa hozirgi nomiga musulmon bo'lganlarni farqi shundaki firavn ich iç ichidan ishonsada lekin la ilaha illalloh lekin bugungi kunda islomga umuman amal qilmaydigan kishilar alloh taoloni yakka ekanligini biladi payg'ambar rasuli ekanligini biladi va og'zida la ilaha illalloh deydi shu bilan shu bilan farqlanadi agar og'izda ham aytmasa yo'q og'izda aytmayman deydigan bo'lsa unda munofiq bo'ladi unda dinsiz bo'ladi thunai ho'p endi keyingi qissani naml surasidan o'tamiz sulayman alayhissalomi qissalari faqat oxirigacha olmaymiz vaqtimiz yetmasa kerak lekin kerakli lavhani o'tamiz hop sulaymon va davud alayhissalom davud alayhissalom ham banu isroil payg'ambarlardan bir payg'ambar va e, u kishini o'g'illari sulaymon u kishi ham banu isroil payg'ambarlardan payg'ambar demak bu hozir aytadiganimiz e, sulaymon alayhissalomning e, voqealaridan hayotlaridan lavhalar ham nabiy alayhisalotu vassalomga dalda berishlik uchun va e, makka mushriklariga zimdan nima qilishlik uchun ogohlik ogohlikki agar iymon keltirmaydigan bo'lsa iymon keltirmagan qavmlarning holati qanday bo'ladi hopdarhaqiqat biz dovudga ham va sulaymonga ham ilm ato qildik ilmlar ato qildik atayna degani ya'ni atayna ata bilan kelsa أعطى ما مصدر كي يعني قرآن استعمال لنا حمسته علمه هذه بتبت نكرة كل نكرة كل تردا بلاغت أمم إفادة لشريك أشون ولقد آتينا وسل... آتينا داود وسليمان علمه وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين وأكلر بس ولرج برجن بو إلم أشون لما دي الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين كوب مؤمن. musulmonlardan bizni afzal qilib qo'ygan alloh taologa ham bo'lsin deyishardi bu yerdagi ilm nima bu yerdagi ilm bu yerdagi ilm birinchisi payg'ambarlik nubuvat risolat biz dovudga ham o'g'li sulaymonga ham payg'ambarlikni berdik va keyingisi payg'ambarlikdan tashqari yana ko'pgina hislatlar berdik ko'pgina hislatlar berdik jinlarni e, sulaymon alayhissalomgi bo'ysundirib qo'yishdik yoki dovud alayhissalomga temirga qanday ishlov berish ilmini berdik ho'p ha, e, hayvonlarni tilini tushunishlik mahoratini berdik ho'p va katta mol dunyo berdik katta davlat berdik demak ilmni ichiga ana shular kirib ketadi bu ilmlarni bu ne'matlarni berganimizdan keyin u ikkalovlari nima deyishardi bizga mana bu ne'matlarni berib boshqa mo'min musulmonlardan afzal qilib qo'ygan alloh taologa hamdlar bo'lsin deyishar edi faddala deyapti tafdil nima degani al mimma yuhmadu min maddiyatin zo'r ta'rif beribdi e, tafzil degani bu ddala deyaptiyu tafdil nima degani desa ya'ni siz beriladigan odamga boshqa tengdoshlariga qaraganda ko'proq narsa berishligingiz endi bu ko'proq narsa moddiy bo'lishi ham mumkin ma'naviy bo'lishi ham mumkin misol uchun o'zi uyingizda e, odam ishlatdingiz uchta odam ishlatdingiz o'zi misol uchun hammasi yuz mingdan berishingiz kerak lekin bittasiga misol uchun yuz ellik ming berdiniz ana shu fazil nima bo'ldi desa tengdoshlariga qaraganda haqdor bo'lgan narsasidan ko'prog'ini berdingiz. endi bu beriladigan narsa moddiy bo'lishi ham mumkin ma'naviy bo'lishi ham mumkin Alloh subhanahu va taolo sulaymon alayhisalom, dot alayhisalomga ham moddiy ham ma'naviy nima qildi inom qildi ikrom qildi ma'naviysi nima payg'ambarlik hayvonlar tilini bilishlik jinlarni bo'ysundirib qo'yishligi moddiysi esa katta davlat katta mol davlat va bu yana bir e'tibor qaratadigan muhim joyimiz bizni mo'min kishilarning ichidan o'zi fazilatli qilib qo'ygan allohga hamdlar bo'lsin ya'ni qiyoslanayotgan maqiysun alayh deydi qiyoslanayotgan narsa kofirlar g'ayri dinlar emas yo'q mo'minlar mo'minlarni ichidan bizga mana bu fazllarni berdi alloh taolo deyapti nima uchun bu muhim nuqta deyapman nima uchun bu muhim nuqta deyapman desa muhimligi shundaki demak demak sizga narsaringizni yoki sizga berilgan ne'matni qiyoslashlikda g'ayri dinga qaramang g'ayridinga qaramang g'ayridin gayri sizni tengizmas emas g'ayriddin bilan siz solishtirmang sizda iymon bor u iymon barcha ne'matlardan ustun u haligi g'ayriddin boy bo'ladimi martabali bo'ladimi sohibi mansab bo'ladimi boshqa bo'ladimi hech qachon g'ayridin bilan mo'min kishi ilohiy mezonda teng emas mana bu g'ayridinda qanday salohiyat bo'lsa bo'lsin mol davlat pul mansab kuch qudrat bo'lsa bo'lsin hargiz iymon ne'matiga yaqin kela olmaydi kelolmaydi demak sulaymon u davud alayhissalom olloh bergan fazlini e, aytib bizni ustun qildi deganda kofirlar bilan o'zlarini teng qilmayaptilar zotan ular bularga bermagan fazldan bu ham bo'lsa ham ustundir aslida ustun boshqa oddiy mo'minlar ham ustun ulardan lekin bizni mo'minlarning ichida o'zida afzal qilib qo'ygan alloh taologa hamdalari bo'lsin deyshyapti ha demak biz o'zimizni hargiz g'ayri din bilan solishtirmashimiz kerak yiitlar bugungi kunda afsuski afsuski iymonni biz qadriga yetmayapmiz islomning qiymatini anglay olmayapmiz va shuning uchun shuning uchun bugungi e, kunda mol dunyo quvvatda bizdan ustun bo'lganlarga ba'zi kishilarimizni musulmonlarni so'laga oqadigan bo'lib qoladi u bunday uyda turar ekan u bunday moshinasi bor ekan muncha milliard puli bor ekan oyiga buncha topar ekan soatiga buncha topar ekan minutiga buncha topar ekan tushunyapsizlarmi nima uchun desa bu qalbimizdagi javharning qadrini bilmaganimizdan keyin shuda tushunyapsizmi va bu yerda ichingizda turgan narsani qadrini qiymatini bilmaganingizdan keyin shu nima uchun desa chunki biz oxirat hayotida mana bu qalbimizda saqlab kelayotgan iymonimiz javharimiz qancha bahoga turishini bilganimizda ularga so'lagimiz oqmasdi lekin bizni iymon javharimizni qiymati tushib biz ularni qo'lidagi dollarga yoki qandaydir dunyo matohlariga qiymat berdik mazza shekarni yana nima deymiz bagati deymiz boshqa deymiz ular qiymat beramiz unda yashar yasharekan buni ekan bitta yegan go'shti buncha turar ekan bitta moshinasi balon buncha turar ekan qo'liga taqqan soati buncha turar ekan tushunyapsizlarmi a tabiiyki keyin o'zizni noqulay his qilasiz uni oldida tushunyapsizmi uni oldida tursangiz o'zinizni kambag'al his qilasiz bizda manda unday bizda bunday unda bunday deysiz yo'q do'stlar ukalar mana bu yerdagi iymonimiz qadrini bilishimiz kerak iymonimizni qadrini bilishimiz kerak nabiy alayhisalotu vassalom kimga kisrogi odam jo'natdilar a sahobiy jo'natdilar abdulloh ibn huzofani jo'natdilar abdulloh ibn huzofani o'sha rum podshohini ki, oldiga kirib borganligini qanday tafsirlashgan tasvirlashgan siyrat ulamolar yelkasini tik qilib qo'lida nayzasi bilan tikka yurib bordi katta qasr hashamdor narsalar u bechora arab jazirasi katta bo'lgan odam ko'rmagan tushida ham unaqa narsalar lekin boshini rost tutib qo'lida nayzasi bilan tikka kirib bordi tikka o'zi bilan gaplashaman hoy bizda unaqa sajda qilish kerak egilib kirish kerak bukilib kirish kerak boshqa qilish kerak desa yo'q dedi mana shunday yurib nima uchun desa chunki u mana bu ichida turgan narsani qiymatini bilardi va ularni ichida bo'lib turgan narsasini qiymatini bilardi qad tarozi yaxshi ishlardi ularda qanday turishini bilardi tushunyapsizmi nima uchun qaramlik e, Xo'p, past ketishlik xo'p, xoksorlik, xorlik nimadan paydo bo'ladi deydigan bo'lsa kishida o'zingizning qarshingizdagi taraf kuchlik va o'zizni zaif qilishingizdan paydo bo'ladi ya'ni bu ruhiy holat psixologik holat demak shuni his qildingizki o'zingizni pas his qildingizki nima uchun desa qarshidagi tarafning kuchliligi sababidan demak bu tenglama nafsoniy psixologik tenglama shu tenglamani qo'yib olsangiz o'shanga qarab tasarruflaringiz gap so'zlaringiz qarashlaringiz yurishlaringiz turishlaringiz shunga qarab bo'ladi qalbiy ichki mezondan bo'ladi siz nimaga qadr bersangiz o'tgan suhbatda ham aytdim nimaga qadr bersangiz unga mutey bo'la boshlaysiz unga qaram bo'la boshlaysiz unga itoatkor bo'la boshlaysiz lekin siz nimaniki o'zizdagi kuchli deb his qiladigan bo'lsangiz endi unga bo'ysunmaysiz unga yurmaysiz u mani shartlarimga ko'nsin ma? deysiz tushunyapsizmi ana shunday demak mana shu qalbiy mezonni to'g'irlab olish kerak u sahobalarda to'g'ridi yaxshi ishlar edi lekin biznikini ko'pida bilmayman elektronniy bo'lib batareykasi o'tirib qolganmi yoki tarozi tili bo'ladi tili tushib qolganmi nimadir bo'lganu bizda ko'p musulmonlarda bugun ana shu iymoniy qiymatimizni bilmayapmiz endi endi sizni bu qalbingizdagi iymon javharini qiymatini bilmaganingizdan keyin sizni boshqa qiymatingiz yo'q haqiqatda palonchi sizdan ustun kuchli bo'lib turaveradi to'g'rimi sizda yo'q boringda uni qiymatini bilmayapsiz endi tabiiyki u palonchi pistonchi palon shirkat sohibi palon firmani boshlasi palon futbolchi palon ashulachi sizdan kuchli bo'lib turaveradi dunyo mezonida haqiqatda kuchli lekin biz mezonlarimizni oxirat mezoniga o'girib olsak oxirat mezoniga aylantirsak biz unaqa so'lagimiz oqmaydi biz ularga unday mute bo'lib ularni qo'lidagi narsaga unaqa oshufti bo'lmaymiz tushunyapsizlarmi <laughs> <b> <laughs> boshingizni tik tutasiz va e, bugungi o'xshab qaramlik hissi ham bo'lmaydi boshqa ham bo'lmaydi o'shaning uchun buni qadrini bilish kerak nabiy alayhissalotu vassalom abdulloh ibn huzofani rumga jo'natganlarida hali unday e, askariy yoki e, davlat o'laroq davlatchilikga qo'l urilmaganda ya'ni musulmonlar zaif holda xo edi haliham adad jihatdan ham askariy jihatdan ham mol davlat jihatdan ham hamma jihatdan davlatchilik o'laroq ham hali davlat islom davlati tashkil qilib bo'lmadi tushunyapsizlarmi yigirma ming o'ttiz ming kishi bir millionga yaqin odami bor xalqi bor odamga bu kishi tik kirib boryapti nima deysan deb bir bir gaplashamiz deyapti tushunyapsizlarmi va u kishidagi bu sabot bu kishidagi g'ayrat bu kishidagi matonatni ko'rib nima qildi qoyil devordi qoyil devrdi shuning uchun yigitlar kuch quvvat kuch quvvat mana bu yerda bo'ladi ma'naviy bo'ladi kuchingiz quvvatingiz matonatingiz ichingizda bo'ladi iymon kuchi bo'ladi ixlos kuchi bo'ladi muhabbat kuchi bo'ladi iymon uchun jon berish kuchi bo'ladi boshqa endi mani bu qurolim yo'q meni bunim yo'q boshqam yo'q deydigan bo'lsa u zarar bermaydi aslida va ana shu hozir aytib turgan narsamizdan ana shu mezonlar to'g'ri ishlaganidan g'azodagi ozmuncha yigirma ming o'ttiz ming kishi dunyoning yegimun davlatlariga bas kelyapti shu taroz to'g'ri ishlaydi tushunyapsizlarmi ya'ni bu dunyoga man shahodat san mani o'ldiraman deyapsan holbuki mani o'ldirman deyapsan bu shahidlik man istab qidirib yurib duo qilib yurgan narsamku deydi to'g'rimi e, ulardachi unday emas ularda unday emas ularda yahudiylarni dunyoparastlikda dunyoga qul bo'lishlikda mushriklardanda ko'ra battar molparastligini ko'rasan deydi o'limni umuman istashmaydi e, nima deydi vala yataa aslo aslo o'limni e, o'ylab ko'rishmaydi nima uchun dunyo parast o'limni o'ylamaydida dunyoning quli bo'lgan odam man iloji boricha shu umrim kayfda o'tishi kerak deydi qancha kayf qilosam shuncha yaxshi deyd lekin musulmondachi musulmonda unday emas musulmonda shahodat bu so'raladigan narsa shahodat orzu qilinadigan narsa de demak ana shu g'azodagi mujohid birodarlarimiz aka ukalarimizni tarozisi to'g'ri ishlaganligi uchun haligacha g'azoni mahv qila olishgani yo'q va qila olishmaydi ham modomiki yigitlar bizni tarozimiz ishlab turar ekan bizni hech kim mahvu qilolmaydi ammo bizni tarozimiz ishdan chiqsa ishdan chiqsa Bir deganda birdeganda mahu yuboradi Hazrat umar e, abu Ubayda ibn jarrahni adashmasam qodisiyaga yuborayotganlarida jangga yuborayotganlarida forslar bilan nima dedilar ey askar dedilar biz ular bilan qiyoslaydigan bo'lsak afzal jihatimiz iymonimiz va taqvoyimizar allohga bo'lgan kuchli iymonimiz va kuchli ixlosimiz taqvoimiz bilan biz ulardan afzal bo'lib turamiz dedilar agar sizlar ana shu narsani yo'qotadigan bo'lsalaring dedilar ular bizni yeb tashlaydi dedilar chunki biz quvvatda kuchda askarda moliyaviy jihatdan ulardan pastamiz dedilar lekin mana shu qalbingizda bo'lib turgan iymon va taqvo bilan alloh taolo bizga g'azab g'alaba beradilar shuning uchun mana bu javharingni yo'qotib endilar va haqiqatda shunday bo'ldi qodisiya jangida musulmonlar e, fors imperiyasini yer tishlatdi urushib yurmagan qilich ko'tarib yurmagan boshqa qilib yurmagan bitta kichkina qabila bitta katta gegimon imperiyani yengib yubordi nimadan yigitlar savol beringlar nimadan nimadan askar jihatdan ham kam quvvat jihatdan ham kam moddiy jihatdan ham moliyaviy jihatdan ham urush taktikasi jihatdan ham kam urush qilib yurmagan bir xalq qanaqa qilib yutib kelyapti borib buni javobi hozirgina aytgan narsamiz ular qalbidagi javhari iymonni qadrini bilardi va ishongani suyangani shu narsa edi harbiy quvvat boshqasiga emas va hozirgi savolni javobini haligacha mustashriqlar g'arb yecha olgani yo'q qanaqa qilib bunaqa yutib qo'yishi mumkin qanaqa qilib va bugungi kunda ham bo'lib turgan ishlar g'azodagi janglar boshqasi hammasi ana shu narsa orqasidan karomat mo'jiza bo'lyapti hozir faqat karomat mo'jiza bo'layotgan narsa nima uchun desa kuchli iymon ustiga qurilgan kuchli taqvo <tukwa> ustiga qurilgan jihod bo'lyapti qo'rqib pisib o'lib qolmasmikinman ustimga uh, bomba tushib qolmasmikan boshqa bo'lmasmikan bolam qayerda qolarkan xotinim beva qolarmikin onam yig'lab qoladiyu deyishmayapti va ana shu mustahkam iroda sababdan yutyapti endi qachon mana shu uchta to'rtta so'zga sig'adigan ma'noni qalbdan olib qo'ysa bo'ldi uxladi qo'rqoq urushmaymiz yengilamiz chekinamiz hozir ular ko'pda boshqada hozir siz bilan biz aytayotgan sabablarni aytadi shu bilan uxlaydi g'azo shu bilan qo'ldan ketadi tushunyapsizlarmi demak yigitlar atrofidagi ular unday kuchli edi buni merkavasi bor uni palon otadigan e, bombasi bor uni bunaqa sistemasi bor uni e, strebiteli bor uni boshqasi bor degan gaplar hammasi bekor rioyasini qilamiz lekin asos bu yerda bundan unish kerak sulaymon alayhissalom shuning uchun o'zini solishtirayotganda haligilarga solishtirmadi chunki ular teng emas mani kofirlardan afzal qilib qo'ygan allohga hamdlar bo'lsin demadilar zotan unga afzal qilish hojati yo'q musulmonsan o'zi afzalsan bu birinchi ikkinchi masala demak o'zimizni g'arbga boshqaga tenglashtirib nima biz qoloqmiz biz undaymiz biz bundaymiz degan gaplarni man yomon ko'raman bo'shashmang mahzun bo'lmang siz baribir ustun bo'lib turaverasizi haligi javhari iymonni qadrini bilib qiymatini bilib tursangiz vala ilohiy oyat ilohiy qoida rabboniy qoida modomiki o'zimizga to'g'rimiz iymonimizga to'g'ri amalimiz to'g'ri qo'rqish yo'q past kelish yo'q yengilish yo'q lekin o'zimizni o'zimiz botirishimiz mumkinmi desa botirishimiz mumkin multfilmda nima deydi multfilmdan ham iqtibos keltirib turaylik ajdarxoning nima Ajdarxoning joni qayerda tuxumda deydi ba'zi ham bor Ajdarxoning joni deydi yoki o'lmas kashshayning joni deydi tuxumda deydi Tushunasizlarmi? ya'ni sen uni o'ldirib sen uni chopib otib yondirib o'tirma baribir o'lmaydi u uni joni qayerda tuxumda o'sha şey tuxumni sindirasan boshqarasan keyin u o'ladi Musulmonlarning ham shunday ya'ni tuxumni deganim javhari iymonda de. u javhari iymon butun bo'lib tursa bizni chopib ezmalab ustimizdan tank yurg'izibyuborib ham o'ldirib bo'lmaydi shaxslar o'lishi mumkin ummat o'lmaydi lekin tuxumni bosib olsa javhari iymonni bosib olsa unda o'lamiz unda biz urushni ham qilish hojati yo'q bir birimizni sotib bir birimizni yeb bir birimizni anaqa qilib quritib yuboramiz tushunyapsizlarmi ana endi gapimizni oxiri nuqtasiga kelamiz ana shuning uchun bizda ana shuning uchun bizda iymonimizni sindirish ana shuning uchun bizda jihod ma'nosini mavzusini buzish ana shuning uchun qaterda chiqsa terror deb musulmonni boshiga urish ana shu yerdan kelib chiqadi bizni jonimiz qattaligini bilib qoldi ular bizni jonimiz qattaligini bilib qoldi ana endi o'sha yerga zarba beradi jihod ma'nosini buzadi jihod deydigan bo'lsa qo'rqib hamma tumtaraqay bo'ladigan qilishyapti hop mo'min musulmonlarni e, nima hamiyatini buzib tashlashyapti ya'ni maqsadini dunyo qilishyapti ta'lim sistemasidan boshlab hamma propagandalar nima uchun deydigan bo'lsa dunyo quliga aylantirishlik ha bitta baykotni ustidan bir o'nimli bir narsa bilan chiqolmayapmiz bir natijali qilib chiqolmayapmiz nima uchun deydigan bo'lsa u tugagan u us, yetken, u aytayotgan hamiyatlar u ko'milib ketgan musulmon birodari uchun musulmon birodari uchun ya'ni lazzatini sal bitta pastroq uruvenini olsang shu musulmon birodaring zarar bo'lmaydi desa yo'q olaveraman deydi to'g'rimi misol uchun man o'zim ko'p qiynalayotganim tish pastasi mm -hmm. hamma joyda kolget um, bilindamet bir balo bir balolar prokti gemb mahsulot bir tuzusi yo'q qosirligimiz bor musulmonlari bir tuzu zumra pastasi yo'q olyapmiz undan boshqasini yuvyapmiz mayli hammin qadar qiyinmi qiyin o'rganib qolganmiz komfortga hammasi komfortga o'rganganmiz yaxshisini ishlatishga o'rganganmiz qiyinmi qiyin noqulaymi noqulay har yuvganda anaqa qiladimi behuzur qiladimi qiladi lekin chidaymiz odamlar anaa tish to'kilib ketyapti musulmon birodarlarimiz san hozir tishingni yuvishlik uchun komfort qidirib o'shani olyapsanku ana bu yerda musulmon odam o'lib ketyapti musulmonlar qirishyapti lekin san man komfortimizdan kecha olmaymiz yosh endi shu yaxshida deymiz shunga o'rganib qoluvdimda deymiz tishim boshqasiga tushmaydida deymiz tushunyapsizlarmi komfortimizdan kecha olmaymiz dinimiz uchun millatimiz uchun ozgina komfortdan kecha olmaymiz. nima uchun deydigan bo'lsa biz ana shunday tarbiya qilindik ana shunday o'stik. millat tuyg'usi ummat tuyg'usi birdamlik tuyg'usi o'ldirildi uni o'rniga nima bo'ldi desa g'arbdagi orzu maqsadlar g'arbning yoshlari g'arb millatining orzu maqsadlar bizni orzu maqsadga aylandi tushunyapsizlarmi nima, yeb, echeb, chakeb, nima o, mosa, o, u qimmat moshina qimmat telefon qimmat uy hirs qimmat narsa yeb ichib chakib bir balo qilish shu bo'lib qoldi hozir musulmon ummatini g'ami ham nima uchun deydigan bo'lsa yana qaytaraman bizni jonimiz qayerda ekanligini bilib qoldi ular va o'sha yerga endi tinmay zarba beryapti va to'g'ri topdi joyi ham va zarbasi ham og'ritadigan bo'lyapti natijada ummat xalq qalbidan millat qalbidan jihod mo'min musulmon uchun o'lib tirilishlik mo'min musulmon uchun aziyat chekishlik boshqa jikishlik degan tuyg'ular o'ldi bizda o'ldi o'ldirishga harakat qilishuvdi biz ham o'lib berdik endi komfort yaxshi hayot boshqa o'tgan suhbatlarimizda aytilgandek islomni biz faqatgina legotalardan foydalanadigan xalq bo'ldik faqatgina legotalari yaxshi taraflari chiroyli taraflardan ya'ni nafsimizga yoqadigan taraflarda islom bilan barobarmiz dinimiz bilan birgamiz lekin endi u bizni jonimizga molimizga tahdid bo'lib jonimizga molimizni so'raganda yo' yo' uzr deyapmiz unga kuchimiz yetmaydi deyapmiz to'g'rimi bizni molimiz berasan endi joningni berasan shu yerda desa biz endi yo'q u narsalarni eshitmaganmiz ham o'rganmaganmiz ham qabul ham qil olmaymiz biz qabul qilsak ham ota onalarimiz qabul qilaolmaydi biz qabul qilsa ham qarindoshlarimiz qabul qilolmaydi qarindoshlar qabul qilsa ham jamiyatimiz qabul qila olmaydi nima uchun desa o'ldi u tuyg'ular o'ldi abbosiylar xalifasi motasim billah motasim billah qanday o'zi anaqa qilingan desa bir ayol o'sha annaqada masjidil axsoda bir ayol masjidil aqso u payt g'ayridillarni qo'lida tushib qoldi g'ayridillar u yerda nasroniylar salbchilar musulmonlarni misli ko'rilmagan darajada qirib tashlagan ana o'shanda bir ayolni vo motasimoh degan faryodini odamlar mutasim billahga abbosiy xalifasiga yetkazishadi abbosiy xalifasi mutasim billahga a nima bo'lyapti u yerda desa sizni chaqirishyapti bizni qutqaradigan xalifamiz yo'qmi deyishyapti ayollar vo moatasimoh deyishyapti vovul istig'osa deydi deyishyapti degani o'sha kun lashkar tortib boradi o'sha kuni lashkar tortib borib uh, quddusni fath qiladi tushunyapsizlarmi endi hozir g'azodagi nafaqat ayol yig'yapti erkak ham yig'layapti hozir qarisi ham yig'layapti yoshi ham yig'layapti bizdan ey musulmon kechasi aytyapti men o'zim kelolmayman ey musulmonlar bizdan nima istayapsiz deyapti bizga qarab turibsizlar bunday biz o'lishimiz kerakmi o'sha yerda deyapti hozir o'lishimizni kutyapsanlar sizlar nima qilishimiz kerak deyapti qochay desa qochardigan joy yo'q yey desa yeydigan narsa yo'q ichay desa ichadigan narsa yo'q kasal bo'lsa davolanadigan narsa yo'q to'rt tarafdan o'rab olgan ustimizga bomba yog'diryapti biz nima qilishimiz kerak o'zi nima xohlayapsizlar bizdan biz nima xohlayapmiz haqiqatdan nima xohlayapmiz biz o'shalar endi isroil yeb tugatarekanda deyapmiz ikki million xalqni isroil iflos g'arb yeb ekan bularni ustiga bo'mba yog'diraverib shu tugatishini kutyapmiz ikki million musulmon birodarimizni takka qirib tashlashini kutyapmiz bosqinchi zolim odamlar musulmonlar borib bir yerni islom tarqatish uchun fathga borib u yerda hisor qolib ketib muhosara u qamalda qolib ketib boshqa qilsa u um, mayli bu jangda yutqazdik desak o'zini yeriga bostirib kelib o'zini uyidan chiqarib to'rtta joyga qamab endi ustidan bo'mbalayapti ana shunday ayanchli bir ahvoldamiz lekin lekin mujohidlar g'azodagilar hali ham taslim bo'lgani yo'q xalq qiynalyapti badalini to'layapti xalq lekin g'azodagi mujohidlar haliham taslim bo'lgani yo'q taslim bo'lishni xayoliga ham keltirgani yo'q demak bizga bular tirik sahobalarni hayotini ko'rsatib beryapti ana o'shanday yuzga bir o'nga bir yigirmaga bir qanday jang bo'lishini bular ko'rsatib beryapti bu karomat bu mo'jiza bo'lyapti ozida bo'layotgan ish alloh taolo mo'jizasi bo'lyapti otgan o'qimiz to'g'ri boryapti deyapti bu yoqqa qarab otsa ham bu yoqqa boryapti o'sha yerdagi ko'rgan odamlar aytyapti olloh taoloni har kuni altofi ilohiy inoyat mo'jiza ustida turibmiz deydi chunki iloji yo'q moddiy quvvatda mezoniga solib ko'radigan bo'lsa iloji yo'q kichkina bu besh olti kilometr joydagi narsani butun eng gegumun davlatlar birlashib ham yo'q qil olmayapti nima bu sizlarga yana qanday karomat qanday mo'jiza kerak ana shu karomat ana shu mo'jiza ana shu dinni iymoniy javharni qadrini bilib uning uchun jang olib borganda iymon ana shunday buyukliklar ko'rsatadi ana shunday buyukliklarni iymon tarixga yozadi faqat oldingi asrda emas hozir o'zida ana shu vaqtlarni o'zida ham tarixga yozyapti nima uchun deydigan bo'lsa laka minal ula degan oyatni tushundi ular oxirat diyori bu dunyodan yaxshidir Demek mezonlarimizni o'zini o'rniga qo'yamiz iymonimizni qadrini bilamiz va buni himoyasida turamiz ana keyin bir ummat aziz ummat bo'lib yashaymiz bu dunyoda illo boshimizga uraverishadi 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 nima uchun desa hech vaqon yo'qda na moddiy tarafdan na texnika na tibbiyot na harbiy na sivilizatsiya biror bir islom anaqasi ustun emas hozir davlat singapur malayziya indoneziyalarda ozgina yaxshi harakatlar boru lekin mustahkam davlat o'laroq yo'q bu kun sizlarga aytdim bmtdagi o'sha nima kuchli davlatlar yettiligi bitta ham yo'q shu yerdan ham bahomizni bilib olsak bo'ladi endi moddiy quvvatimiz boshqamiz yo'q ekan hech bo'lmasa mana shu iymoniy quvvat qolishi kerak edi buni ham boy beryubordikda endi hech balo qolmadi endi uraveradi boshimizga bular boshimizdan kelaveradi xohlagan narsasini diktovat qiladi xohlagan narsasini imlo qildiradi yozasan deydi qilasan deydi majbur qilasiz majbur qilasiz mana bizda ham hozir e, lgptcla yana qimirlab qolgan uni qonuniylashtirish e, munoaai ketyapti qonuniylashtirish munoqasi ketyapti hozir nima uchun desa si imlo qildiryapti diktovat qildiryapti qilasan deyapti tushunyapsizlarmi va yaqinda ko'rasizlar qonunga ham kiradi ertaga keyin hech kimga yomon qarashga ham qo'yishmaydi sizni san shundaysan deyishga ham qo'yishmaydi tushunyapsizmi bu yerda mingta odam fikri boshqa lekin bitta anavi oppoqoy <gay>, u yaxshi unga yomon qaragan biz yomon bizga innakum unasun mutataharun ja sanlar pok tomonsanlar o'zingchi deb ustimizdan kuladi biz unga tegnolmaymiz te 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 tushunyapsizlarmi mana bu fk nima fikr erkinligi fikr hurriyati so'z hurriyati ana shu qaysi hurriyat desa ular aytgan hurriyat ular nimani to'g'ri deydi u to'g'ri bo'ladi nimani noto'g'ri deydi u noto'g'ri bo'ladi fitratga qarshi bo'lsada odatga qarshi bo'lsada an'anaga qarshi bo'lsada dinga qarshi bo'lsada shu to'g'ri deydi lgbt to'g'ri deydi feminizm to'g'ri deydi nima liberalizm to'g'ri deydi sekularizm to'g'ri deydi bo'ldi siz sechma imkoningiz yo'q boshqa tanlovingiz yo'q imlo qildirishadi nima uchun deydigan bo'lsa chunki sizni qiymatingiz yo'q zaifsiz kuchingiz yo'q yozasiz qilasiz ha deb ko'ring nima bo'larkan deyolmaysiz nima uchun deydigan bo'lsa siz o'zingizni qadringizni bilmagan odamsiz siz o'zingizni iymoningizni qadrini bilmagan odamsiz moddiy jihatdan zaif bo'lsak ham lekin iymonimizni saqlab qolsak yigitlar unday bo'lmaydi hisoblashadi eng kamida eng kamida qo'rqib turadi eng kamida haybat bo'lib turadi nima desa nima jaoorsa o'ldirasan deyding bular o'limdan qo'rqmas ekan deb boshqacha hisoblasha boshlaydi lekin o'limdan qo'rqamiz boshqadan qo'rqamiz bo'ladigan bo'lsak yo'q unda hech kim biz bilan hisoblashmaydi misol uchun kichkina bola misol uchun born o'n besh o'n olti yosh bola siz hozir shu holatdasiz o'n besh o'n olti yosh bola lekin majnun jinniroq bo'lsa o'sha bilan urushasizmi kim urushadi o'sha bilan man misol uchun urushmayman u jinni deyman uni yo'qotadigan narsasi yo'q deyman tosh bilan ham uraveradi temir bilan ham solib qolaveradi ayab o'tirmaydi deyman tushunyapsizmi katta odam ham murosa qilasiz nima uchun siz chunki uni yo'qotadigan narsasi yo'q sizni yo'qotadigan narsangiz bor siz u hayotiga achinmaydi siz hayotingizga achinasiz hayotingiz siz uchun aziz tushunyapsizmi muhofaza qilishingiz kerak man unaqa deylik bo'laylik demoqchi emasman ana shu darajada ana shu darajada oxiratga mushtaqu dunyoni din uchun fido qiladigan yoshlar kerak o'zinglarni bir narsa qilinglar demayman lekin din uchun so'ralganda bera oladigan bo'lish kerak kerak shu yerda deganda mana deydigan bo'lishimiz kerak bugun hammamiz po'ppo'yib o'tiribmiz ikki milliard musulmon po'ppoyib o'tiribmiz hech buloq qilolmayapmiz kelib uraveradida anaularni boshiga ustiga yog'raveradida lekin hamma qo'zg'alganda nima bo'lardi u boshqacha bo'lardi ular shu qo'zg'aladi deb o'ylavdi qo'zg'aladi deb o'ylovdi lekin qo'zg'almadik ana endi buyog'iga bir chekkadan qive alloh taolo o'zi kuchli iymon bersin din yo'lida jonimiz molimiz fido deymiz o'sha joyi kelganda fido qila oladigan iymon bersin qanoat bersin tushunayliga bolalar yigitlar demak bu buyog'iga ana shunga qarab muomala qilamiz ana shunga qarab yuramiz ana shunga qarab qadrimizni bilamiz sizdagi bitta aziz narsa bo'lsa shu iymon islomiz boshqa narsangiz bilan ustun emassiz demak ana shunga e'tibor qaratamiz ana shunga uklon beramiz ana shunda bir narsa bo'lamiz inshaalloh kelishdik a kelishdikmi o'ylab ko'rasizlarmi o'ylab ko'ring ertaga yetaman desanglar mayli tushundik a inshaalloh ho'p tafsir suhbatimizni ana shu o'rinda yakunlaymiz inshaalloh bir reja qilamiz tafsirni e, bir haftada bir tafsir darslar qilib turamiz bir haftada bir qilib e, ba qadr imkon tugatishga harakat qilamiz inshaalloh o'zi tugash maqsad emas balki tugatsak yana boshdan boshlashimiz kerak chunki olloh subhana va taoloning kitobi tugmas tuganmas bitmas xazina e, masalalar batafsil bayon qilinmagan lekin ruusul aqlam deydi nima kerakli joylarda kerakli messejlar berilgan faqat uni anglab oluvchi aql zakovat egalariga muhtoj uni o'qib uni tushunib uni amalga qo'llay oladigan bugungi kunda yashatib beradigan aqllarga muhtoj qur'onimiz ana shuning uchun xudo xohlasa suhbatlarni davom ettiramiz subhankda iaha illa ant اللهم <سؤال> أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعزنا بالإسلام وأعز الإسلام بنا اللهم اهدنا واهد بنا اللهم لا تجعلنا ضالين مضلين اللهم اجعلنا هادين مهتدين اللهم إنا نسألك عزة لا ذلة بعدها اللهم إنا نسألك يقينا لا خذلان بعدها اللهم انصر إخواننا في غزة اللهم انصر إخواننا في غزة اللهم انصر إخواننا في غزة اللهم أهلنا لأن نكون خداما لدينك. اللهم أهلنا لأن نكون نصرة لأوليائك. اللهم أهلنا لأن نكون نصرة لدينك يا رب العالمين. اللهم ارزقنا فهم كتابك وتطبيقه وعمله على وجه ترضى به عنا يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك ونبيك محمد. وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا رحمة.